Ey dadasi, sizni aka ukalaringizni pul so'rab kelishdan zerikdim. Bugundan bizni desangiz bularga bir so'm yordam bermaysiz. Yo siz ayting, yo men o'zim aytaman aytolmasangiz. Menga qolsa unaqa jigarlarni boridan yo'g'i. Ha bo'ldi xotin, kechaman o'sha jigarlarimni. Menga o'g'illarimni chaqirib ol, ikki og'iz gapim bor. Dada, tinchlikmi? Hozir gapiradigan gapimni ikki qulog'ingga quyib ol, ikkalangam. Hoziroq bir-biringdan kechasanlar. Umringni oxirigacha bir-biringga umuman yordam bermaysan. Yordam bersang, men senlarni otang emasman. E dada, Dada? Voy dadasi, tavba deng, tavba deng. Sen jim tur. Gapimni tushundingmi ikkalang? Voy siz ota bo'lib bularga nima deyapsiz? Axir bir-biringga ahil bo'lgin, umringni oxirigacha bir-biringga yordam bergin, qo'llab-quvvatlagin deyishdi o'rniga. Bizni ko'zimiz ochiqligida bular bir-biridan ketsa, bizdan keyin nima bo'ladi axir? Axir men onaman-ku, menga nimani ravo ko'ryapsiz? Yo'g'i, sen onamisan? Sen meni o'tib ketgan onamga nimani ravo ko'rgan bo'lsang, men ham senga shuni ravo ko'rgan. O'zing ham o'yla, ona bo'lsang. Men hozir jigarlarimdan kechsam, meni onam go'rda qanday yotadi?